sotmang ichmayapmanku demang uch yil avval bir inson yig'lab to'qqiz yashar bolasiga mani dam soldirishga olib bordi esimdan chiqmaydi o'rin kelgun uchun aytyapman bola kasal nima bo'ldi desam uchinchi etajdan tushib ketgan derazadan tushib ketgan qaytayotganimizda yig'lab kelyapti haligi ota qor aka man tavba qildim tavba qildim ikkinchi qilmayman man hayron bo'ldim bolasini u tashlab yubormagan bola o'zi tushib ketgan pfalokat bo'lib nima bo'ldi desam mana shu aroq sotadigan do'konim bor qancha do'stlarim aytdi do'stim boshqa tijoratni qilgan men ularga aytardim ichmaymanku men sotaman faqat ho ichmasang ham sotma sotsang birov olib borib ichadimi urush janjal bo'ladimi otasiga qo'l ko'tarar onasiga ayoli bilan ajrashib ketar nimadir falokat bo'lar yo hozirgidaqa o'lim bo'lar desa ham endi ichmayapmanku deb yuraveribman alloh taolo mani bolam bilan jazolab tovba qildirib qo'ydi shu uchun man bugundan boshlab shu do'konimni yopdim olib chiqib tashlab sindiraman boshqa qilaman ana azizlar haromda foyda ko'zigizga ko'rinaveradiyu lekin aslida bu yemirib ketadi bu bir kun baloga uchratadi <laughs> mana shunaqa narsalar ko'payib ketdilar shu uchun din nimaga kerak desa bilib qo'yinglar mana shu yerda din juda katta rol o'ynaydi juda katta o'sha qamiyman deb qo'rqitadiyu lekin alloh taolodan qo'rqqin desa ba'zida xudodan qo'rqish shu ishni qilmasligi mumkin alloh taolo hammalariga hidoyat bersin adashtirmasin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislaridaollohning cho'rilarini ya'ni biz endi cho'ri deganda bir juda bir tushunchamizga o'sha haligi e, hurriyati bo'lmagan birovni qo'l ostida bo'lgan yirtiq yamoq kiyib yurgan ivrsib yurgan bir ayol ko'zimizga keladi bu ma'noda emas hadisi bunaqa tushunmaslik kerak ollohning cho'rlari ima deb cho'riga aytiladi ya'ni ayollarni urmanglar alloh taolo sizlarga xizmatkor qilib berib qo'ygan ayollarni urmanglar degan maqsad chiqadi cho'ridan murod kamsitish emas payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning vasiyatlari shu holbuki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ayollarga nisbatan yaxshi munosabatda bo'lishni qayta qayta vasiyat qildilar demak ummatlikni davo qilgan har <laughs> bir <laughs> oila rahbari o'z ayoli <laughs> bilan muomala va munosabatda rasuli akram sollallohu alayhi vasallamni o'ziga namuna qilib olsin islomda ayol <laughs> kishi qozi bo'lmaydi muftiy bo'lmaydi imom bo'lolmaydi azon eytolmaydi yoki <laughs> rais bo'lmaydi nima uchun bu bilan ayollarni kamsitishmi qo'lingdan kelmaydi deyishmi yo haq huquqini poymol qilishmi yo'q balki bu aytgan barcha vazifalar o'ta mashaqqatli vazifa qozi bo'lib adolat bilan bir insonni hukmini qilib berishlik o'ta og'ir narsa muftiy bo'lib bir narsaga fatvo berish uxroviy masala og'ir narsa imomgarchilik og'ir narsa orqadagilarga imom javob beradi siz o'ylaysizki imom yo'q imom juda katta javobgarligi bor raislik katta sharaf deysiz qo'riqchilari bor alohida moshinalarda yuradi deysiz lekin rais javobgar inson tinmaslig kerak kerak bo'lsa uxlamasik kerak ayollarni dinimizda shu ishlarga lavozimlarga qo'yish yo'q nima uchun sababi ular mashaqqat chekmasin sharoitiga qarab oilasini ishini qilsin bu degani ayollarni umuman ishlashga haqqi yo'q degani emas ayollarni o'zini vazifasi bor o'sha vazifasini qilsin masalan tibbiyotda ayol ayolni ko'rish kerakmi ayol tibbiyotni o'rgansin ajrim bo'layotgan ayol bilan ayol gaplashish kerakmi ayol mutaxassis bo'lsin lekin biz aytayotgan og'ir vazifalarni ularni bo'yniga qo'yib ularni qiynamaslik aslida ularni haq huquqini poymol qilish emas ularni maqomini ko'tarib haq huquqlarini o'z o'rniga qo'yish deganidir